Assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan Mirgemiz. Bugungi videoda birinchi bo'lib qishloq ko'rsatamiz. Ikkinchi bo'lib biz piramida ko'rsatamiz. Qani ketdi bo'lmasa. Birinchi bo'lib mana bu yerga set yozamiz obunachilar. 13 12 12. Endi esa ketdik. Sajdat mirni bosamiz. Bosganimizdan keyin tirilamiz, tirilganimizdan keyin mana bu yoqqa yuramiz obunachilar. Mana shu yerda katta qishloq bor. Mana. Mana uylar. Bo'lmasa ikkinchisiga o'tamiz. Ungacha men nima qilib turaman? Obunachilar, nima edi? Oting qo'ygur. Hop. To'xtatib turaman videoni. Qani ketdi bo'lmasa obunachilar. Qani bo'lmasa mana bu yerga 3 ta birni yozamiz obunachilar. Bitta, ikkita, uchta. Ana shularni yozdik. Keyin aytganman bosamiz. Keyin yana sajat mirni bossak obunachilar. Mana bu yerdan tirilib to'g'ri mana bu yoqqa burilsa, mana bu yerda nima turgan bo'ladi? Ikkita piramida. Mana. Obunachilar, shu bilan videomiz tugadi. Keyingi videolarda yaxshiroq chiqarishga, ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Ko'proq topishga obunachilar. Like bosib, obuna bo'lib, komment yozishni unutmang obunachilar. Bo'pti.